guvohi bo'lganingizdek, kuni kecha muhtaram prezidentimiz ushbu go'zal masjid majmuani Ramazon hayiti tuhfasi sifatida ochilish marosimini o'tkazdilar. Va mana shu majmuani muborak hayit kunlarida Ramazon hayitligi qilib tuhfa qildilar. Alloh taolo bu qilingan xayrli ishlariga o'zi ajrini ko'paytirib bersin. Va ushbu go'zal majmuamiz barcha musulmon ummatiga muborak bo'lsin. İmom Buxoriy hazratlari butun dunyoni aylanib, din uchun, diyonat uchun, ummat uchun xizmat qilib